Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullohi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala hammamizni ham qilgan ibodatlarimizni o'zi qabul qilsin. Riyodan, sum'adan Allah taolo o'zi saqlasin. Xolis qilayotgan ibodatlarimizni, gapiradigan gaplarimizni Alloh taolo o'z dargohida xolis qabul qilsin. Muhtaram jamoat, bugungi ya'ni mana bu ma'ruzamizda zikr haqida ozgina to'xtalib o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim fazkuruni azkurukum washkuruli wa la takfurun ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innalloha ma'as-sabirin dedi. Esga tushiringlar, ya'ni meni eslaringizga olinglar, men sizlarni esimga tushiraman dedi. Ya'ni bir odam o'zi payg'ambar alayhissalom aytganlarki, o'zi Alloh subhanahu va taoloni esiga oladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo ham o'zi uni esga oladi, ya'ni eslaydi. O'shaning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytayotdiki, fazkuruni azkurukum. Meni esga olinglar, men sizlarni esga olaman. Vashkuruli va la takfurun. Menga shukr qilinglar, menga kufrona ne'mat qilmanglar deyapti. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ey iymon keltirganlar, mendan yordam talab qilinglar, sabr bilan va namoz o'qishlik bilan dedi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom o'sha aytganlarki, kim o'zi yolg'iz esga Alloh taoloni oladigan bo'lsa, u odamni ham Alloh subhanahu va taolo esga oladi. Yana Alloh subhanahu va taolo aytadiki, agar ko'pchilikning ichida meni odamlar esga oladigan bo'lsa, men ulardan yaxshiroq bo'lgan jamoa bilan ularni esga olaman. Ya'ni farishtalar bilan, oliy muqarrab farishtalar bilan men ularni esga olaman deydi. Birodarlar, bu aytilayotgan so'zga sal ahamiyat berishlik kerak. Ahamiyat beraylik-da. Biz Allohni eslaydigan bo'lsak, Alloh bizni eslasa, bu qanday ham katta maqom. Endi ko'pchilik mana bunga o'xshashgan o'tirib turib, Allohning uylaridan bir uyda Alloh taoloni biz esga oladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo bizdan yaxshi bo'lgan jamoa bilan, ya'ni muqarrab farishtalar bilan o'zi bizlarni esga oladi. Buni holati qanaqa bo'lishi, ko'rinishi qanaqa bo'lishligini yagona Alloh taoloning o'zi biladi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloni esga olishlik ham payg'ambar alayhissalomning sunnatlariga, sunnati saniyalariga muvofiq bo'lishlik kerak. Xo'p, ba'zi bir yechilmay yurgan, siyg'asi chiqqan masalalarni inshaalloh shariatga muvofiq hujjati bilan inshaalloh qo'ldan kelgancha aytib ketamiz. Shunga amal qiladigan bo'lsanglar, hammamizga ham yaxshi bo'ladi. Birinchisi, juma namozining sunnati. Ya'ni juma namozining sunnatini ba'zi birodarlar o'qimaydi, ba'zilari o'qiydi. Buni holati qanaqa bo'ladi deganda, bu shundoqki, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhuni bu yerda biladigan ham bor, bilmaydigan ham bo'lsa kerak. Endi ammo lekin ko'pchilik biladi. Mana shu Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhuni payg'ambar alayhissalom aytganlarki, kim Qur'on qandoq tushgan holatda o'rganishlikni xolasa, Ummul Abdan, ya'ni Abdulloh ibn Mas'uddan o'rgansin deganlar. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu bo'lganlar. Bu zot payg'ambar alayhissalom amakkavachchalari.
Bu odam tafsir ulamolarining peshqadami. Eng tafsir ulamolarining otasi shu odam bo'lganlar. Mana shu Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, bizga Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu buyurardilar. Ya'ni buyurganlar, buyruq boshqa narsa, aytib qo'yishlik boshqa narsa, buyurishlik boshqa narsa. Mana shu Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bizga buyurardilarki, Juma namozidan avval 4 rakat sunnat o'qishlikni, Juma namozidan keyin 4 rakat sunnat o'qishlikni bizga Abdulloh ibn Mas'ud buyurardilar deganlar. Yana Abdulloh ibn Mas'udni Payg'ambar alayhissalom bir kuni o'sha Abdulloh ibn Mas'ud tolga chiqqanlarida, daraxtga chiqqanlarida oyoqlar, boldirlar ko'ringanda, boldirlar ja ingichka bo'lgan ekan. Shunda sahobiylar kulishgan ekan. Shunda aytgan ekanlarki, kulmalaring qiyomatda tosh og'ir bo'ladi degan ekanlar. Shu odam buyurganlar, birodarlar. Ibodat qilish kerak, ibodat tashab ketish kerak emas. Sunnat yo'lda tursin, naflni o'qish kerak. Ba'zi bir ulamolar aytishadiki, bu mayli jumani sunnati va hokazo. Ba'zi bir ulamolar aytishadiki, musulmon odam ham tahajjud o'qimaydimi deyshadi. Ko'rasizlarmi? Sunnatni tashab qo'yishlikni qancha narsadan mahrum bo'layotganinglarni bilasizlarmi? Shuni hisobga olinglar. Boshqa narsani hisobga olmanglar. Qancha narsadan mahrum bo'lib qolayotganinglarni bilasizlarmi? Shuning uchun birodarlar, mana bu Jum'ani avvalgi sunnatini, keyingi sunnatini o'qinglar. Chiqib ketmanglar. Yaxshi emas, yaxshilikka olib bormaydi bu. Allohni beradigan anaqasining mukofotidan mahrum bo'lmanglar. Xo'p. Endi yana bitta narsa Juma namoziga kelishlik. Juma namoziga kelishlik. Juma namoziga kelishlikdagi eng Sunan kitobida kelgan eng kuchli hadislardan bittasi Payg'ambar alayhissalom aytganlarki, kim yuvinsa, g'usl qilsa, xo'p, yayo yurib kelsa, birovga masjidga kelganda yelkasidan itarmasa, imomni oldiga o'tirsa, imomni tinglasa, unga har bir bosgan qadamiga erta kelsa, vaqtli kelsa, ya'ni hozirgi vaqtni aytganda soat 10 larda kelsa. Mani fikrim bo'yicha, yana bilmadim aniqini. Lekin bakiron deb vaqt ertalab paytiladi o'zi. Mana shunaqangi vaqtli keladigan bo'lsa, uni har bir bosgan qadamiga 1 yillik roza, 1 yillik tahajjud namozini savobi beriladi deganlar. Jumaga vaqtli kelishni o'rganinglar. Mana zikr insonni qancha ulug' narsalarga olib boradi. Shuning uchun namozga vaqtli keladigan bo'lsanglar, buni ajri bitta bu hadisda shunday deyilgan bo'lsa, ikkinchi bir hadisda kim vaqtli kelsa, unga bitta tuyani so'yib sadaqat qilganda savobi beriladi dedilar. Ikkinchi kelgan toifa odamlarga sigirni so'yib sadaqat qilganda savobi beriladi dedilar. Uchinchi toifaga qo'y, to'rtinchisiga tovuq, beshinchisiga tuxum, undan keyin kelganlarga, ya'ni imom minbarga chiqqandan keyin o'sha savoblarni kelayotgan odamlarni ro'yxatini yozib turadigan farishtalar o'zlarining daftarlarini yopishadi. Bo'ldi. Faqatgina kech kelgan odamga juma soqit bo'ladi xolos. Yana bir anaqa hadisda keltirilgan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni aytganlarki,
kim bomdod namoziga kelsa, keyin namozini o'qib o'tirsa, unga ikkita farishta salom bergandan keyin bomdod namozi ham, boshqa namoz ham kelib 2 rakat namoz o'qidimi, masjidga bir odam kelib o'tiradigan bo'lsa, unga Allohum mag'fir lahum varhamhum deb aytib turardi. Ey Alloh, bunga rahim qilgin, buni gunohlarini kechirgin deb ikkita farishta aytib turadi.